Keling, salomni qabul qilasiz. Birozdan so'ng bu marosimni yana katta bir masshtabda o'tkazamiz. Onajonlar, qabul qiling, bu zarg'orli mehnatlaringizni samarasi. Chalinglar qarsaklarni, ona atrofda. Onajonlar, bugungi salomlar sizni bugungi mehnatlaringiz uchun. Bu salomlar, Xudo xohlasa, nabiralarni tug'ib berib, katta qilib, to'ylarni qilib berishingiz uchun bo'ladi. Marhamat, kelinimiz boshlab beryaptilar. Chiroyli guldastalarni taqdim etasiz. Onajonlarimiz esa yaxshi niyatlar bilan guldastalarni qabul qilib olasiz. Vaqtdan o'tib gullarni o'rnida farzandlarni qabul qilib olishinglarni Alloh nasib etsin. Videolarga, kameralarga olayotgan hurmatli mehmonlarimiz. Katta rahmat sizga. O'z joyingizga egallab olasiz va Shohrux, marhamat, taqdim etishingiz mumkin. Bugun sizga chalinglar qarsaklarni balandroq qilib. Mana. Bu emotsiyalarni, bu tuyg'ularni milliardlarga sotib olish mumkin emas, u shunchaki vaqtdan yuzaga keladi. Onajonlarimizni gullar bilan birgalikda farzandlarini yonlariga taklif etamiz. Oqshomning professional operatorlar jamoasi konsumimizdagi eng baxtli kvartetni kameralarga muhrlashadi.